assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka ukalar youtube ishozlari va chorva qo'y ishqozlari mana bugun haftaning bugun juma kuni bugun o'n to'qqizinchi aprel ikki ming yigirma to'rtinchi yil biz namangan viloyati to'raqo'rg'on tumani saroy qishlog'idamiz shovonda ahmadjon akamizni qo'y fermalari kelganmizar tojikistondan ощий soni ellik to'qqiz bosh bir kam oltmishta qo'zi qo'chqorlar buni ichida bitta ikkita sovluqlari ham kelgan ekanlar xudo xohlasa mana shularni chiroyli qilib syomka qilib beramiz uch partiya qo'zilar bor yeb bichishlari sog'ligi garantiyasi bor dostavkalari lari xudo xohlasa o'zbekiston bo'ylab kelishilgan holda qilib beriladi optim oasa xudo xohlasa yetkazib beriladi mana shularni chiroyli qilib syomka qilib beramiz layk bosib qo'llab quvvatlab turasizlar va kanalimiz mehmonlari albatta obuna bo'lib qo'yinglar xudo xohlasa bular necha oylik ahmadjon aka bular xudo xohlasa bular besh oy olti oylik qo'zilar aka besh oy olti oylik katta katta bo'i qolgan qo'zilar akalar enasi sutiga to'yib ajragan qo'zilar akalar unaqa haligi ma'rab nima bo'lmaydi hammasi bular hozir birinchi partiya qo'chor bular hammasi qo'chqor bir dona urg'otchi bor aka shuni ichida yigirma uchta qo'chqor bir dona urg'och bo' yigirma uch bosh qo'chqor bir dona sovluqchasi bor ichida hammasi akalar bir xil semiz semiz qo'zilar shularni sizlarga nima qilamiz hozir ahmadjon akamizni narxlari bir qator dumbalarini ham qo'yinglar akalardma ishtahalari ham zo'r ekan qoninlari bangillab ketibdi nuqsoni bor ay nimasi yo'q a xudo xohlasa xudo xohlasa sog'lom aga dastavka qanca qancha qanaqa bo'ladi bitta ikkita olsa yo beshta olsa qayergacha bepul dostavkani aka xudo xohlasa qilib beraveramiz dostavka bizni bo'ynimizda samarqandgacha dostavkasi bor bitta olganga ham o'nta olganga ham hammasini olganga samarqandgacha samarqandgacha qila kelishilgan holda qolgan joylarga ham kaa olib borib beriladi faqat masalan kimdir beshta olsa bir kun yarimy kutib qolsangiz yana sotilsa o'shani ichida olib borib berishi mumkn xullas dastavkasi bor ekan qancha deymiz buni ahmadjon aka buni endi hayajon aka masalan optumga gapiravering optum olaydiganga masalan samarqanddan ko'pchi so'rashyapti toshkentdan keyin donalabga endi kelishilgan holda beraverasiz o'zingiz to'g'ri to'g'ri Optimga masalan o'na o'n beshta qili ma shuna yopishtirib aytaverinmi aka h yopistirib aytaveringyigirma uch yigirma ikki demayman aka Ha, yo'ldaqb aytavering 2 million 100 yuz mingdan qilib beraman mana 21 birdan a ha yigirma birdan kam bormi sal tushung ahmadjon aka yo'lida qilib bitta oladigan olsin aka. aka okay, optom olasiz, hammasini olasiz. qancha qilib berasiz 2 million okay. 50 dan qilib beraman aka ikki milliondan desak bo'lmaydimi shuni ikki milliondan deylik aka hammasini bir kishi olsa ikki milliondan xayri bor qilib zo'r bo'ladi mayli aka boy mayli bo'laveradimi baraka topsin mayli 2 million so'mdan xayri qilib berasiz telefon qilishdan mayli ish bitadi hammasini olsa jinna xayr qilib bera bo'ldi aka 24 to'rttan olsa akalar qo'zlar tavsiya qilaman zo'r <laughs> qo'zlar. endi ular akalar katta shap qo'y deb hisobamanglar bular ikki ming yigirma to'rtni endi по 2 milliondan mana xayri ham bor dastavkasi ham ichida bo'lyapti endi kimdir bitta ikkita olaman deydiganlarga kelsangiz masalan kimdir manaqa kattasini olishi mumkin tanlab kimdir sal kichikrog'i holatiga qarab akalar tushib beriladi bitta ikkita olsangiz aqabaqa 100 minglk 50 ming aqabaqa bo'ladi Kichinasini olsangiz 100 ming ellik ming tushadi xudo xohlasa holatiga qarab imkoniyatingiz bo'lsa kelib ustida savdo qilganga yetmaydi imkoniyatingiz yo'q bo'lsa akalarimiz sizga отдельно ajratib tashlab video qilib beraverasiz ha video qilib tashlab beramiz sar alohida nomerlarga aloqaga chiqizi qo'lar qaran juda kelishgan ekan ikki milliondan xudo xohlasa xudo xohlasa sotamiz sotgani olib kelingan a sotgani olib kelingan aka bular eng kattasi bugungi partiyani partiyanieng yirik aka keyingilari puli yengilroqlari akalar ikki milliondan optomga xayri bor tushib beriladi dastavkasi ham ichida klar e'tibor beringlar aka dastavkasi ham ichida agar o'zlari kelibsh şey texnikasi bilan kelib olsa 2 millioni o'tib dastavkasini o'tib Dastavkasini o'tib beraveraman aka Ana akalar bunaqasia kimdir damazda de kelishi mumkin o'nta olaman deb <laughs> masalan kimdir o'zining moshinasida kelib qolishi mumkin mobodo kelib qolinsa o'sha dastavkasini hisoblab chiqarib tashladi uni ham akalar kelaverasizlar xudo xolasa, yeb bichishiga 1 hafta garantiya beriladi layke bosib chorvador akalarimizga qo'zi olaman degan aka ukalarga qo'shnilarga jo'natib qo'yamiz keyingi partiya akalar hamadjon aka hammasia bi partiyaga kelganmi bir partiya akamasi faqat bo'lib bo'lib qo'ygansiz ozgina hozirgilarga qaraganda akalar xiyol kichkikroq variantlari lekin bitta partiya bitta nima deydi talpada yurgan qo'ylar Son 15 ta buni 15 ta. hammasi qo'chqor bir dona savlog'i bor aka bunda ham qo'chqor bor ha. bir dona urg'otch mana shu olamiz ko'rsatib qo'yaman. mana olasi irg'ochmi mana shu Mana shu zo'r ekan akalar mana olasi irg'ochi ham bor ekan juda zo'r ekan chiroyli. Bular qancha deymiz bularn ebicih yaxshi masalan sizga telefon qilishdi hozi o'lchamayapmiz o'lchab tashlab bersa tashlab berrasanmi b beraman emalol aka bo'yini o'lchab tashlab berilaveradi. o'zi qo'zini akalar bo'yini o'lchab taroziga tortish to'g'ri kelmaydi bu o'saydigan hali ko'chat narsalar 3,5 uch yarim oy to'rt oylikdegandan keyin bular hali, hali katta bo'ladi lekin baribir plus plyus minusda aka -e bo'yi Uzoqdan turib ko'raydigan akalarimizga tushunarli bo'lsin degan maqsadda o'lchab berilyapti bo'ylarini kimgadir 3 ta, 4 ta kerak bo'lsa tanlaysiz videodan nima qilib turib belgilabb akamiz sizga o'lchab o'sha s beshta olasizmi o'ntami tashlab berishadi mana 10 ta qo'yi oldingiz sm dan 68 sm gacha ekan deb aytilaveradi xudo xohlasa Bular qancha qilib berasiz bularni Xo'p, ularni ham yopishtirib aytaveami aka ha yaqin qilib aytavering so'raydigan qilib sotiladigan nima qilib ayting hammasini olishsin mana shu 15 ta bir joyga olishsa aka yigirma hmm. bir ikki million emas aka 1 million 900 mingdan qilib beran o'n to'qqizdan o'n to'qqizdan olishaversin aka o'n to'qqizdan jiha tusangiz zo'r bo'lardida ahmadjon aka <laughs> yaxshi narx bo'ldi shekilli aka o'zi <laughs> yaxshi klient ent kliyent ushlashga yo'lida qilib berring aka siz xursand bo'lsin sizdan sog'liq ham zo'r ekan lekin <laughs> tushing yana uncha o'n to'qqiz emas yo'lida qilib ayting o'n beshtasini bitta olsin qo'chqoro <laughs> bilan sog'lig'i bilan bo'ldi aka bo'lmasam o'n sakkizdan qilib beraman aka yuz mingdan tushib qo'ydi mana o'n sakkizdan samarqandgacha oborib berasz hammasini samarqangacha hamoliborib beraveraman aka borib beraveraman shui o'n sakkizdan emas o'n yetti yarimdan qilsak bo'lmaydimi nima deysiz ahmadjon aka aka rеаlni olaman degan odam telefon qilsin telefon qili hammasini o'tib beraman ha o'n sakkizdan ham o'tib beraman gap yo'q aka o'shani o'n yetti yarimdan deylik aka agar ke. to'g'ri kelsa sizga bo'ldi hoji aka gap yo'q o'n yetti yarimdan hammasini olsa ha rеaлнi o'sha bloger siz bilan talashidb tortishdi o'sha o'n beshtasini olaman desa o'n yetti yaimdan jic xayr qilib bera olasizmi men juda talashamanda aka bo'ldi aka bo'ldi telefon qilasizlar aka ish bitadi xudo xohlasa lekin bitta ikkita olganga kelishasiz akalara bor ayri bor bitta ikkita olganga akalar o'n yetti yarimdan emas men hozir o'n beshtasini akam bilan talashyapman masalan kimgadir hamma o'n beshta quribi yetmaydi ikkita bitta olaman deganlarga o'sha gap ellik ming yuz ming ustiga qo'shiladiy olinadi uni holatiga qarab kelishasizlar hozir optumga baho qilinyapti o'n yetti yarimdan bir million yetti yuz ellik ming so'mdan dostavkasi samarqandgacha agar o'n beshtani hammasini olsa yana ozgina o'tib beriladi xudo xohlasa aka ha o'tib beramiz aka mana shu videoni mana yaxshilab ko'rib olinglar akilar xudo xohlasa o'sha gap nimalarni bo'ylarini o'lchab tashlab berilaveradi akalar shunin uchun eng kichinasini en bitta o'lchanadi eng kattasini o'rtachasiga o'lchab aka qo'ylarimiz mana shunaqa eng kichkinasi shuncha santimetr kattasi shuncha bo'ldi borganda o'lchab olaverasiz bu borganda metri qo'shilib yoki kamayib qolmaydi xudo xohlasa o'n yetti yarimdan kami bor akalar tavsiya qilaman telefon qilaverasizlar hurmatli akalar mana uchinchi partiya o'sha oxirgi partiya buyerta soni ahmadjon aka nechta edi o'n oltita aka o'n oltita o'n oltita o'n bitta qo'chqor besh dona urg'achisi bor aka besh dona sovlug'i ham bor ekan akalar mana sovliq qilib olaman deganlarga dumbalari ham yorma dumba beshta sovluq o'n bitta qo'chqor общий soni o'n oltita oyoq qo'llari uzun uzun ekan oyog'i kalta yapalaq mas ekan xudo xohlasa bularni egasini qo'liga tushib qolakвобе katta bo'lib ketadi bularn boqadiganlar haligi enani sutiga to'ymasdan ajrab marab turgani yo'q akalar man o'zi agar vaqti ajratib qo'ysa qo qo'zi maruib qulaqia yedi bular sutga to'yib ajragan qo'zilar qancha qilib beramiz buni hamajon aka hop aka yopishtirib ayting buni ham oladigan yotirib ha, ha dehqonlar olib mazza qilsin mayli shu o'n oltitani aka okay bir joyga olishsa bir million yetti yuzdan olishaversin aka o'n yettidanmi o'n yettidan hurmatli akalar qo'yni narxini lekin yetti yuz ming atrofga qaraganda juda yaxshi aytilyapti qo'ylarga solishtirib olsangiz ham bo'lradi qo'ylarni bo'yi basi juda zo'r akamiz o'lchab tashlab berdi o'n yettidan emas buni ham tushraylik ahmadjon aka yopishtirib ayting yaxshi narx bo'ldi lekin zo'rna o'sha qo'chqor sovlug'ini ayting yopishtirib bo'ldi aka bo'lmasam ellik mingdan o'tib beraman 50 ming bo'lmaydi sizga o'n olti yarimdan bir yarim ming bir yarim million demadim aka uyaldim men ham bu po'yzlarni bo'y bastni ko'rib 16 dan qilib bering Qo'y bo'ldi aka telefon qilishsin o'tib bering telefon qilishin emas bo'ldi o'n oltidan beraman deding menga bo'ldi aka gap yo'q hammasini olsa? Biremez. Ha. masalan ha. sovlig'ni olaman desa achadan 5 tasini ajratib menga video qilib tashab bering o'lchab bering desa qancha qilib berasiz sovlig'ini aka 1,5 dan qilib beraman ana gap yo'q bir yarimdan beshasii aka 5 ha? 5 tasini olsa отделный yo'q tashlab beraverasiz ajratib отдельно qilib tashlab beraveraman aka akalar bir yarim million so'mdan beshta sovluqchasi mana agar qo'yiq uy suyuqlik olsangiz o'n oltidan aka olsangiz arziydi bir million olti yuz ming so'mdan mana shu qo'zilar akalar hozirgi kunda arziydi xudo xohlasa kallaboshlarini qarang quloqlari o'ynab turibdi jonivor настроенилari zo'r xud xohlasaoyoq qo'llari uzun ekan kalta emas ekanda xudo xohlasa imkonyatiniz bo'lsa kelib ko'rganga yetmaydi ko'rib ustida savdoni qilsangiz odamni yuzi issiq

Ha, oti o'lganga hammasini mabodo kimdir hammasini olib toqqa berib beribyuboraman yoki yaylovga yaylovimiz bor deydigan akalarga вообще uдar holatda bo'ladi shu akalar sog' bo'linglar hammani ishlariga chorvasiga alloh baraka bersin yaxshi kunda ko'rishguncha salomat bo'linglar bitta layk bosib xudo xohlasa niyat qilganlar kommentariyada bittadan hali nima deydi Smayliklar tashab ketamiz salomat bo'linglar